Aynı kullarda Toshkent viloyatinin 22 shahar ve tumanlardagi 1000dan ortiq mahalla fuqarolar yig'inlarida ham Navruz bayrami o'tkazilmoqda. Shuningdek, ehtiyojmand oilalar holidan xabar olinyapti. Ularga moddiy ve ma'naviy yordam ko'rsatilmoqda. Chirchiq shahrining 44 ta mahalla fuqarolar yig'inlari kesimida Navruz shodiyonalari davom etyapti. Ana shunday tadbirlarning navbatdagisi Vohid Haydarov hamda Mirzo Ulug'bek mahallasi ahli uchun tashkil qilindi. Chirchiq shahar hokimining mazkur mahallalardagi yordamchilari, yoshlar yetakchilari tashabbusi bilan uyushtirilgan tadbirga ehtiyojmand oilalar vakillari, nuroniy otaxonu onaxonlar, yoshlar jami 500 nafardan ziyod fuqarolar taklif qilindi. Shu kuni yana bir xayrli ishga qo'l urildi. Temir daftarga kiritilgan oilalar, ayollar daftarida turgan fuqarolarning 6 nafar farzandiga sunnat to'yi o'tkazildi. Vohid Haydarov mahallasida yashayman. 4 nafar farzandim bor, yolg'iz onaman. Ayollar daftarida turaman. Hokim yordamchisi uyimizga kelib, holatim o'rgandilar. O'g'limni sunnat to'yi qila olmaganimni bilishdi. Sunnat to'yi qilib berishyapti bugun. Qarindosh urug'lar bilan hammamiz kelib, xursand bo'lib o'tiramiz. Tashkilotchilarga rahmat. Jajji bolajonlar miriqib xordiq chiqarishdi, o'ynashdi. Ularga xomiy tashkilotlarning sovg'alari berildi. Tadbir doirasida sport musobaqalari, maktab o'quvchilarining qo'l mehnatlari, hunarmandchilik mahsulotlarining ko'rgazmasi, qizlar tomonidan tayyorlangan Navroz taomlari namoyish qilindi. Musobaqa g'oliblari va sovrindorlari munosib taqdirlandi. Chirchiq shahri Navrozing muborak. Har yili aksiyasini o'tkazamiz. Vohid Haydar mahallasida ikkita kam ta'minlangan oilaning farzandlarini sunnat to'yini o'tkazib beramiz. Mahallamizda 25 ta kam ta'minlanganlar bo'lib, moddiy yordam ko'rsatildi. Bitta o'zida tomonidan juda ko'plab sovg'alar berilmoqda. Bunaqa tadbirlarni ko'plab qilamiz. Ijtimoiy himoyada muhtoj oilalar doimo o'zimiz nazoratimizda ushlab kelamiz. San'at ustalari, iqtidorli yoshlar ijrosida yangragan kuy-qo'shiqlar, raqslar davraga o'zgacha fayz kiritdi. Barchaning ko'ngliga zavq bag'ishladi.